Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, sizlar bilan tutorialimiz. Bugungi video darsimiz text operatori haqida bo'ladi. Demak, video darsimizni boshlaymiz. Text operatori bizga ma'lumotlarni, ya'ni juda katta bo'lgan ma'lumotlarni kiritish va chiqarish uchun foydalaniladi. Ya'ni biz dasturga ma'lumotlarni entry orqali chiqarar edik. Bu orqali ma'lum bir miqdordagi so'zlarni chiqarishimiz mumkin. To'g'ri, juda ko'p ma'lumot kiritishimiz mumkin, lekin katta xatoliklarga olib kelishi mumkin. Chunki o'sha yozilgan so'zning boshini ko'rish noqulayroq bo'lar edi. Demak, keling o'zgaruvchi kiritib olamiz. Nomini text operatori deb nomlayman va uni tekstga tenglashtiraman. Bu orqali tekst hosil qilyapman. Tekst operatorini hosil qilyapman. Demak, tekst operatorining xossalari mavjud. Ulardan biri tekst xossasining enini o'rnatish. Bu with orqali bo'ladi. Keling, enini 40 deymiz. Va bo'yini o'rnatish bor. Demak, bo'yini o'rnatish uchun height operator bor. Buni keling 6 deymiz. Hamda fontin ham o'rnatsa bo'ladi. Ya'ni qanday turda yozilsin, o'sha yozuvlar qanday bo'lsin, qanday kattalikda bo'lsin. Demak, verdana beramiz. Verdana yozuvda chiqsin va 15 kattalikda deylik. Va buni qayergadir o'rnatamiz. Dasturning o'ziga qo'yamiz, keling. Va yozib ko'ramiz. Mana aynan mana shu text operatori deyiladi. Bunga ma'lumotlarni kiritishimiz mumkin bemalol. Juda ko'p ma'lumot kiritish mumkin. Demak, endi bundan qanday ma'lumotlarni olish, o'chirish va kiritish mumkin? Mana shularni o'rgatamiz. Demak, birinchi ma'lumotni olish. Buning uchun avval bitta button yaratishimiz kerak. Buttonning text xossasini orqali unga keling OK deb nom beraman. Va uning comment xossasiga fnk deb funksiyani tenglashtiraman va mana bu yerdan funksiya yarataman. Ya'ni mana shu comment xossasi orqali mana shu funksiyaga murojaat qilinadi. Ya'ni button bosilganda qaysi funksiyaga murojaat qilishi aytilmoqda comment xossasi orqali. Demak, endi text operatoridan, ya'ni tekstdan ma'lumotni olish get orqali amalga oshiriladi, xuddi entry kabi, faqat bunda 1-0, ya'ni dasturning o'sha tekstning boshlanishidan toki o'sha yozuv tugagunigacha deymiz. Va buni keling konsolga print qilamiz. Print to'xtang, o'zgaruvchiga tenglashtirishimiz kerak buni. Keling, A degan o'zgaruvchiga tenglashtiramiz va uni A ni print qilamiz. Va yurg'izib ko'ramiz. Demak, bizda endi yurg'izib ko'ramiz. Mana. To'xtang, buttonni o'rnatmamiz. Uzr, buning uchun buttonni dasturni qayergadir o'rnatamiz. Va mana button kiritildi. Endi biror ma'lumot kiritamiz. Tutorials o'z degan ma'lumot kiritdim. Va uni OK tugmasini bosganda mana print qilindi. O'sha tekst yozganning boshidan, ya'ni mana 1-0 nuqtadan toki yozuvning tugagungacha, endgacha oldi va A ga o'zlashtirdi. A ni esa print qildi. Ya'ni chiqardi konsolga. Endi ma'lumotlarni o'chirish, ya'ni delete orqali amalga oshiriladi. Demak, print qilish kerak emas bu yerda. Demak, biror ma'lumot kiritamiz. Keling, unga ham tutorials o'z deymiz. Mana ma'lumot uchib ketdi. Ya'ni 1-0 nuqtadan boshlanishdan toki yozuvning oxirigacha o'chir dedik. Bunda o'zgaruvchiga tenglashtirish shart emas. Demak, keyingisi esa
bu ma'lumotlar kiritish, bu insert orqali amalga oshiriladi. Ma'lumotni keyin bru noldan, ya'ni boshlanishdan toki boshlanishdan kiritishimiz mumkin yoki tugagan joydan kiritishimiz mumkin. Ya'ni yozuv tugagan joydan kirib salom degan so'zni. Bu yerga bir yozuv kiritamiz, masalan. Hammaga va mana hammaga salom so'zi kirib chiqadi. Demak, bugungi darsimiz ham tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Bu darslarni keyinchalik dasturlar tuzilish davomida yana mukammalroq o'rganib boramiz. Va sizlar bilan tutorials o'z bo'ldi. Xayr, sog' bo'ling.